Mamlakatimizda aholi ijtimoiy himoyasini ta'minlash borasida qator tashabbuslar amalga oshirilmoqda. Shu maqsadda hududlarda joriy etilgan ayollar daftari hamda temir daftarlar ro'yxatiga kiritilgan fuqarolar bilan ishlash borasida Olmaliq kol metallurgiya kombinati o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Xususan Olmaliq shahar bandlikka ko'maklashish markazi hamda Olmaliq kol metallurgiya kombinati bilan hamkorlikda ayollar va yoshlar uchun ishchi kasblarga qayta tayyorlovchi qisqa muddatli o'quv kurslari tashkil etildi. Bosimi ta'sirida ushbu buyumlarimiz hosil qilinadi. Bu 3-chi usulimiz. Ishsiz aholini qo'llab-quvvatlash maqsadida ishlab chiqilgan ushbu loyiha kombinat tomonidan samarali amalga oshirilmoqda. Bu loyihada o'quv markazining asosiy vazifasi ushbu kurslarni tashkil etishda tashkiliy va uslubiy yordam ko'rsatishdan iboratdir. Bu loyihada yil davomida 1200 dan ortiq ishsiz yoshlarni jalb qilinib va ularga yangi kasblar beriladi. Ushbu kurslar ikki qismdan iborat bo'lib, birinchisi bu nazariy o'qitishdan iborat. Bu bir oy davomida o'quv muassasalarida olib boriladi. Undan so'ng 2 oy davomida amaliy o'qitish bo'ladi. Bu esa kombinatimiz korxonalarida amalga oshiriladi. Aholini kasbga o'rgatishni nazariy va amaliy ko'nikmalar bilan olib borayotgan mazkur kurslar 18 ta kasbga yo'naltirilgan holda o'qishlarini tashkil etadi. Ularda kurs tinglovchilari ko'prikli kran mashinisti, elektropayvanchi, keng profilli dastgohchi, avtochilangar kabi mehnat bozorida talabgir bo'lgan kasblarga o'rgatiladi. Ahamiyatlisi tinglovchilar mutaxassislar tomonidan beriladigan nazariy bilimlarni kombinat bo'linmalarida amaliy jihatdan mustahkamlaydi. Shuningdek, kombinat boshqaruv raisining buyrug'i bilan o'quvchilar bo'linmalardagi amaliyot jarayonida maxsus kiyim va individual himoya vositalari, maxsus jihozlar bilan ta'minlanadi. Nazariy mashg'ulotlar Olmaliq kol metallurgiya kombinati o'quv markazi hamda o'quv muassasalari bilan hamkorlikda tashkil etiladi. Barcha mutaxassisliklar bo'yicha o'quv dasturlari 432 soatga mo'ljallangan bo'lib, undan 216 soati nazariy qism, qolgani esa amaliy tarzda o'tkaziladi. O'quv rejaga muvofiq 2021 yil oxiriga qadar 1200 kishi malakali mutaxassislar tomonidan o'qitilishi mo'ljallangan. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, Olmaliq kol metallurgiya kombinati talabgir bo'lgan kasblarga yoshlar va ayollarni o'qitib, tajriba to'plashlari uchun ko'mak bermoqda. Ammo bu borada kombinat ish bilan ta'minlash majburiyatini olmaydi. O'qishni yakunida tinglovchilarga sertifikat topshiriladi. Ushbu sertifikatga binoan ular O'zbekiston bo'yicha va qolaversa MDH davlatlarida ishga qabul qilish huquqiga ega bo'lishadi. Aytib o'tish lozimki, qisqa muddatli kurslarni bitiruvchilarini ishga joylashtirish bilan Toshkent viloyati bandlik boshqarmasi bevosita shug'ullanadi. Ijtimoiy himoya borasida Olmaliq kon metallurgiya kombinati tomonidan amalga oshirilayotgan bunday xayrli tadbirlardan maqsad xalq manfaatini ko'zlagan holda yoshlar va ayollarni qo'llab-quvvatlashdir.